Assalomu alaykum, assalomu alaykum Zohidjon kanalining yangi obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar. Mana bugun Namangan viloyati, Namangan tuman, Samarqand sovxoz bozoridan hafta kuniga 3-oy, 3-kun 2025-yil bozor kuni. Akalar, videolar like, подписка ni bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar, like bilan tanishtirib boramiz. Mana akalar, inovalarlar so'raganlarga. Tog'a, bular bolalar qo'chqanmi, sog'liqmi? Inalar nechi tishdan bo'ladi? Inasi nechi tishdan? Narxlari nechi puldan deyapsiz bularga? Hammasini bitta olishganga. Bular sotamiz. Qanchadan deyapsiz? 08'dan to'g'rimi? Hammasiga 22 million ekan. Obunachilar, nomerni aytib ketamizmi tag'in? Nomerni aytib ketamizmi? Yo'q ekan. Akalar, mana keldi ikkinchi partiyasiga. Bular sog'liqmi, qo'chqarmi ekan? Tishi nechtadan? 6ta 8tadan ekan akalar bular. Narxlari nechi puldan deyapsiz? 28'dan deyapti. Dastlabki qayergacha bo'ladi? Toshkentgacha bo'laveradi. Yo, endi bizni vaqtimiz. Akalar, sog'liq. Bo'g'azmi, qisirmi bular? Qisir, boladan ajragan ekan akalar bular. Telefon nomerini aytib ketamizmi? 93lik 107 65 70 telefon qilaverasizlar. Dastlabki qayergacha qilib beraman dedingiz? Toshkentgacha qilib shularga kelishasizlargina. Bular ham sizdanmi ekan? Bular qo'zi qo'chqor shekilli-a? Qaysinisi bo'g'oz bularni? Qisir bular. Ikkita qo'chqor, to'rtta sog'liq olaman deganiga qanchadan? 32dan. Dastlabki Toshkentgacha. Qaysi nomerga telefon qilishyapti bunga? O'sha nomerga telefon qilaverasizlar akalar, bemalol 24 soat aloqada. Mana akalar, aka bular qo'chqormi, sog'liqmi bular? Irg'achi ekan uchtasi. Qaydiki qo'ylar? Tepa qo'rg'onniki aka, akalar. Qo'ziya bular. Narxlarini nechi puldan deyapsiz? Savdo qilishdimi, qilishmadimi? Qanchadan qilishyapti? Nomerni aytib ketamizmi? 93lik 747 87 97 telefon qilaverasizlar akalar bemalol. Dastlabkasi qayergacha bo'ladi? Vodiy bo'ylab berar ekanlar. Mana akalar, inovatsiyadan kelgan ekanlarga. Qo'chqorni sog'lom bolasi aka bu. Ina tishi nechta? Nechi pul deyapsiz pulini? 4 million kam bor. Nomerni aytib ketamizmi? Nechilik? 93lik 371 37 97 telefon qilishaverasizlar. Dastlabkasi qayergacha bo'ladi? O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab akalar. Ikkinchi partiyasiga. Bular qo'chqor sog'liq. Sog'liq ekan bular ham. Qo'zi ikkovi ham qo'zi, katta qo'zi sog'liqlardan deganlarga. Puli nechi puldan deyapsiz bularni? 6,5 kam bor, ikkovi qanchadan qilishdi o'zi? 5,5 so'rashibdi akalar, telefon qilaverasiz. Dastlabkasi qayergacha bo'ladi bularni? Vodiy bo'ylab. Nomerni aytib ketamizmi? 93lik 403 19 92 bemalol telefon qilaverasizlar akalar. Bular qo'chqormi, sog'liqmi aka bular? Sog'liq, sog'liq aka. Qisir sog'liqlar. Qisir hammasi. Hammasi qisir. Nechi puldan deyapsiz bularni? Mana to'rttasini 2 million 800 dan beraveramiz hisoblanishlar. To'rtta. Ikkitasichi? Bu ikkalasini 3,5dan beraveramiz. Bitta olganga ham sotaverasiz. Bitta olganga sotaveramiz, kelishamiz. Plyus minusi bor. Ha, bu ikkalasi to'g'lar chiqarmagan. Ha. Bunulari 6 tishdan, bunisi 2 tish. Sarig'i 2 tish ekan. Akalar, bemalol telefon qilaverasizlar. Nomerni aytib ketamizmi? 94lik. 94lik 046 046 36 15. 36 15. Telefon qilishaveradi. Assalomu alaykum akalar. Qo'chqormi aka bular? Nechi puldan deyapsiz bularni? 4dan kami bor. 3 million 400 mingdan kami bor. Dastlabki qayergacha bo'ladi aka bularni? Vodiy bo'ylab. Nomerni aytib ketamizmi? 99lik. 99lik 171 171 46 61. 46 61. Telefon qilishaveradi 24 soat. Qo'chqormi, sovliqmi bular? Nechta sani? Hammasini olaman deganlarga qanchadan bu endi? 33 dan. Qayergacha dastlabki? Samarqandgacha dastlabkasi bor ekan. Nomerni aytib ketamizmi? 94lik 503 07 27. Akalar, telefon qilaverasizlar, qo'ylardan vapshim zo'r ekan qo'zilar. Soni ko'pmi buni? Telefon qilishsin. 100 ta bor ekan akalar. Akalar, mana yana sovliqlarga yetib keldik. Qism sovliqlar. Bular tishi nechtadan? Maydalagan. 4 ta 6 ta ekan akalar. Nechi puldan deyapsiz bularni? 26 dan Toshkentgacha ketaveradi. O, bitta kattasi nechi pul, kattasi qo'lingizda? Qancha qilishdi? Nomerni aytib ketamizmi? Nomerni aytib ketamizmi? Nechilik? 77lik. 702 30 35 702 30 35. Telefon qilishaveradi 24 soat. Bo'ldi. Mana akalar, katta Qo'chqor bozoriga o'tdik. Bular nechi puldan deyapsiz aka bularni? 4,5 dan. Qayergacha dastaga bo'ladi? Buni ikki uchi bular kattalar. 6 milliondan kami bor. Nomerni aytib ketamizmi? Nechilik? 038 038 78 78 75 75. Nechilik ko'di? 94lik. 94lik. 24 soat telefon qilishaveradi. Soni ko'p. Soni bor. 10 ta olishgan, bitta olishgan ham sotishaveradi. Telefon qilasizlar akalar. Akalar, mana ikkinchi partiyasiga keldik. Bular ham qo'chqormi aka? Nechi puldan deyapsiz bularni? 4,5 milliondan ekan akalar. Dastlabki qayergacha bo'ladi? Toshkentgacha qilib berish aka. Nomerni aytib ketamizmi? 94lik 775 775 55 86. Davomi bor ekan. Bemalol telefon qilishaverasizlar. Bitta olganga ham sotaverasizlar. Telefon qila olasizlar akalar. Akalar, mana ikkinchi partiyaga yetib keldik. Bular nechi puldan ekan aka bular? Bular 2 million 800 ming. Qo'chqor hammasi. Qo'chqor hammasi. Dastlabki qayergacha bo'ladi? O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab dastlabki qilib berishaverar ekan. Nomerni aytib ketamizmi? Aytib ketamiz. Ayting nomer. 94lik. 94lik 813 813 23 23 23. 23. Telefon qilaverasizlar akalar, qo'chqorlar. Soni 15 ta. Soni 15 dona. Ha, hamma olsa o'tib ham beraman. Hammasini olsa o'tib ham berar ekansiz. Bitta olganga plyus minusi bor. Bor. Telefon qilaverasizlar akalar. Mana akalar, yana olinganiga yetib keldik. Bular soni nechta buni? 10 dona. 10 dona. Bir qora. Qanchadan deyapsiz bularni? 4dan kam. 4dan kami bor. Dastlabki qayergacha bo'ladi? Toshkentgacha bo'laveradi akalar. Nomerni aytib ketamizmi? Nechilik? 94lik 503 26. 20 60. Telefon qilishaveradi 24 soat. Ha? Telefon qilavergan soni ko'p buni. Akalar, mana 3-4 partiyalarga yetib keldik. Soni nechta buni aka? 13 ta son. 13 dona soni, bir qora. Qo'chqorlar ko'rib turishlar. Narxlar nechi puldan bo'ladi? Bularni o'ptimga 4,5dan beraveramiz. Optimga 4,5 milliondan. Telefon qilishaverasizlar. Dastlabki qayergacha bo'ladi? Toshkentgacha. Toshkentgacha. Nomerni aytib ketamizmi? 90lik. 90lik. Sog'liq. 798 798 30 39. 30 39. Bemalol telefon qilishaveradi. 24 soat. Soni ko'pmi buni? Soni serrab. Soni serabchilik, kelaverasiz. Akalar, mana katta qo'chqorlardan so'raganlarga tayyor bo'lib qolganini qo'chqorlardan, akalar, qirg'izni qo'chqorlar bular. Necha puldan deyapsiz aka bularni? Beshta. 5 dan, soni nechta? 15 ta. 15 dona, bir qora. Telefon nomerini aytib ketamizmi? 77lik. 77lik. 102. 102. 31 02. 31 02. Telefon qilishaveradi 24 soat. Dastak To'rt va yarimdan savdo bo'lyapti, baylovniklar. Dastak va qayergacha bo'ladi? Dastlabki O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berilaveradi. Akalar, videolar yoqqan bo'lsa, layk, подписка bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar, kommentariyaga otangga nimada yozib turaverasizlar. Videolarimiz oxirlab qoldi. Sog' va salomat bo'ling.